hurmatli fuqaro. Xo'p, mana musulkon oldi. Sigar chakishga hamma joyga ruxsat berilgan. Odamlari bilan oling-da. Yo'q, mana olimni. Endi savol. Degan bo'lsam 195-modda. Men javob beraman. Men ruxsat bermadim sizga, men Sizni ruxsatingiz kerak emas menga. Siz bilan bo'layotgan muloqotim, men o'zimni xavfsizlik uchun so'nggi qilyapman. Sizga bir shaxsiy kuch ishlatayotgan joyim yo'q men. Xo'p, Katta kuchlashishning holatlari bo'ldi. keyinchalik dalishi meni o'zim uchun qanaqadir isbot dalil uchun men syomka qilaman. Nimasini isbot dalil qilasiz? Xudo biladi nima bo'lishi. Nimaga isbot qilamoqchisiz? Nimani? Masalan, nimani isbot qilmoqchisiz? Hozir siz noto'g'ri aytyapsiz-da. Noto'g'ri aytayotganim yo'qmi? Xo'p. Yosh bolalar o'tiribdi oldingizda. Siz kim ekani? Bola-chaqa turibdi. Qani yosh bola? Uni. Qancha uzoq? Uzoqlik shart emas. Shart? Nima shart emas? Sayilgoh joyi bu. Sayilgoh joyi? Ha. Ha. Sizni rudiy taklif qilaman. Meni ruxsatimsiz hech qanday syomka qilish vakolati berilmaydi. O'zingiz tanishtiring. Xalaq qilgan 195-modda. O'zingiz tanishtiring. Tushundingizmi meni hurmatli? O'zingiz tanishtiring. Siz menga kelibman, men inspektor hojim. Chesib berdim. Assalomu alaykum dedim siz bilan, to'g'rimi? Nimaga yosh bolalarni olib tamaki mahsulot iste'mol qilyapsiz dedim men. Xo'p. Yana nimani qilyapsiz? Bo'ldimi? Ha? Rudiy taklif qilaman siz hurmatli. Rudiga nima sababdan? 195-modda. Qo'lingizga hamma dokumentingiz bormi? Anoniz bormi? Planshetingiz bormi qo'lingizga? Ha? Nimaga men Rudiga borishim kerak shunda? Siz mendan so'rayapsiz, syomka qilyapsiz. Men cho'chib ketadigan joyim yo'qmi? Bo'ldi, nimaga anaqa qilyapsiz? Men ruxsat bermadim sizga men. Sizdan ruxsat olishim shart emas. Shart emas. 195-modda bor. Bo'ldi. Hozir men sizga bittasi